Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Limonning foydali xususiyatlari bisyor, ayniqsa limon suvining. Bugun men sizlarga limonli suvning foydali xususiyatlarini taqdim etaman. Avval uni tayyorlash yo'llari bilan tanishing. Shaxsan men limonni maydalab olaman. Ya'ni chopper yoki blenderda limonni po'sti bilan yaxshilab maydalab olaman. Keyin esa uni muzlatkichga solib qo'yib, har kuni ertalab uyqudan turishim bilan bir choy qoshiq limonni olib, bir stakan iliq suvga aralashtirib ichib olaman. Bu ozishga yordam beradi. Metabolizmni yaxshilaydi, immunitetni ko'taradi. Agar xohlasangiz, kechasi ham ichishingiz mumkin. Bunga ozgina asal qo'shib ichsangiz ham hech qanday zarar yo'q, foydasi katta. Lekin men ozish uchun asal qo'shmasdan ichaman. Endi esa uning bir nechta xususiyatlarini taqdim etamiz. Demak, limonli suv immunitet tizimini mustahkamlaydi. C vitaminini muhim miqdorda o'z ichiga oladi. Shuning uchun shamollash kasalliklari sizdan yiroq bo'ladi. Qon tozalash vositasi sifatida ishlatiladi. Qon bosimini tartibga soladi. Qondagi shakar miqdorini tartibga soladi. Ya'ni qand kasalligi bilan og'riganlarga juda yaxshi davo. Qonda xolesterin miqdorini kamaytiradi. Bu esa semirib ketishga yo'l qo'ymaydi. Karbamid miqdorini kamaytiradi. Jigar va buyraklarni yuvadi. Jigar va teriga eng yaxshi do'st hisoblanadi. Yuz terisini oqartiruvchi vositadir. Saraton yaralarini davolashda eng muhim vosita. Yuz va tanadagi aknelarni davolashda foydali. Ovqat hazm qilishni yaxshilaydi va oshqozonni kichraytiradi. O't pufagidagi toshlarni davolashda foydali. Chanqoqni qondirish ko'proq suvga muhtoj odamlar uchun eng yaxshi vositadir. Metafarmin tabletkalar uchun eng yaxshi o'rin bosar. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ajoyib video lavhamiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.